Kinderlarni ichidan mana bunaqa o'yinchoq chiqadi, hammamiz bilamiz. Baqirmay tur. Xo'p. Bilsanglar, mana bunaqa chiziqlari bor ichida. Mana bunaqa. Nimaga ekan bu, ha? Bilasizlarmi? Men topdim nimagaligini, hozir ko'rsatib beraman. Xo'p, boshladik. Mana bu chiziqlarni nazarda tutdim man. Videoga tushyapti. Mana buni аккуратный shilib olamiz joyidan. Qizim, jim tur. Faqat аккуратный shilish kerak. Так, mana buni shilib olamiz. Видишь? Да, я вижу. Keyin mana bunisini shilamiz. Faqat аккуратный shilish kerak, mana. Ko'rayotgan bo'lsanglar. Mana bu ochildi. И это? Да. И mana buni ham bundoq shilamizda. Ha. Keyin аккуратно mana buni ichiga bundoq qilib tiqamiz. Faqat bittada o'xshasa, ha, bo'ldi, mana bittada o'xshadi. Bundoq qilamizda. Видишь, бабочка? Да. Bundoq chiqadi-ku bu. Да. Keyin buni ham bundoq qilib мусор ga tashlab yuboramiz.